Assalomu alaykum aziz va muhtaram do'stlar, hurmatli vatandoshlar, qadrli qardoshlar. Sizlarni go'zallik va nafosat, yasharish va yangilanish, mehr oqibat va ezgulik bayrami Navro'zi olam bilan samimiy muborakbod etaman. Bebaho qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan, ajdodlarimizdan bizga o'lmas meros sifatida yetib kelgan Navro'z barchamiz uchun eng qadrli va qutlug' ayyomdir. Uning mohiyatida do'stlik, ahillik, bag'rikenglik va yaxshi qo'shnichilik kabi oliyjanob fazilatlar o'z ifodasini topgan. Ayni shu orqali Navro'z turli xalqlar va millatlar o'rtasida birdamlik, tinchlik va hamkorlikni mustahkamlashdek ezgu maqsadga xizmat qilmoqda. Ayniqsa so'nggi yillarda Markaziy Osiyoda mutlaqo yangi siyosiy muhit yuzaga kelgan. Odamlarimiz ahil-inoq bo'lib, o'zaro bordi-keldi qilayotgani, bir-birini har tomonlama qo'llab-quvvatlayotgani Navro'zi olamning ruhi va falsafasiga to'la uyg'un manzara sifatida bizga katta quvonch va mamnuniyat bag'ishlaydi. Albatta, bu davlatlarimiz rahbarlarining siyosiy irodasi va birgalikdagi sa'y harakatlari natijasidir. Buni har birimiz chuqur his qilamiz va yuksak qadrlaymiz. O'zbek xalqi hamisha dunyoda tinchlik va omonlik bo'lishini, har bir inson baxtli va farovon hayot kechirishini chin dildan istaydi va doimo shuni niyat qiladi. Men ham barchangizga ayni shu niyatni bildiraman. Fursatdan foydalanib, yurtdoshlarimizni, yaqin va uzoq davlatlardagi qardoshlarimizni yana bir bor sharqona yangi yilning boshlanishi Navro'z bayrami bilan chin dildan tabriklayman. Bayram shukuhi qalbingizga quvonch, xonadoningizga fayz va baraka olib kirsin. Bahoriy kayfiyat, omad va baxt sizni hech qachon tark etmasin. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, har kuningiz Navro'z bo'lsin. Hurmat bilan O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov.